Assalomu alaykum. Mana ustozimiz Elyor aka. Akalar, taniganlar layklar bosib ketamiz. Ketdik. Birinchi qoringa bola xonasining tozashingiz 15 ta sutga 50 million kam bor. Bolasi yakka bo'zi. 50 million kam bor. 3 oylik 2 kurak tishi. Birinchi qoringa bolani ovoz nechta suti bor aka? Hozir 15 ta. Sekin ko'payadi. 3 oy 4 oylik bo'g'oz akalar, mana 65 milliondan kam bor. Suti ham bor akalar, xudo xohlasa. Ko'rishmayman. Bitta обзор qilaver. Bu ena bola nechi pul? 65 kam bor. Mana semental ena bola 65 kam bor. Assalomu alaykum qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi o'z kanali obunachilari. 2026-yil yomg'irli havo 10-mart sanasiga Andijon shahri Xonxoldan Cho'ja bozoriga kelganmiz. Zotdor ena bola sigirlar va bo'g'oz sigirlar narxlari bilan tanishamiz. Xudo xohlasa akalar, mehnatlar qadrlagan holda bitta-bitta ekranga layklarni urib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qani bo'lmasa ketdik, boshlaymiz mana. Mana Shvetsdan boshlaylik. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz buni? 55 kam bor. Toza shvets. Bolasi? Bu ham bolasi ham shved aka. Bola shvets g'unachi. Nechinchi qoringa? Birinchisi. Birinchisiga. Mana yoshidan so'raganlar. Birinchi qoringa nechta suti bor aka? 15 taga olsa. 15 taga olishaveradi mana. Birinchi qoringa bola g'unachining toza shvets 15 ta sutga 55 million kam bor deyilyapti. Bo'ylari 1.40 плюс minusga olsa, xudo xohlasa akalar, ko'rishlar ham mumkin. Rostdan juda katta ekan mana. Voy mashalloh. Bozor qancha qildi aka? Bozor qancha qildi? Bozor 45 gacha. 45 ga jinda o'tib bering deyapti. Mana. 45 ga jinda o'tib bering deyishib berdi. Aka, telefon nomer 95 95 lik 930 04 24 29 ha? 29 nomeriga aloqa qilsa xudo xohlasa. Barakasini bersin. Ketdik mana. Ko'rishlar. Voy mana. Galishning friz degan sortidan xudo xohlasa akalar. Ko'rishlar. Mana bu bolasi. Ola qora bolasi ham aka, ola qora bolasi. Ola. Xudo xohlasa qora salama ham qo'shdi mana. Oqlar ko'rinib turibdi xudo xohlasa. Mana savdosi bo'lyapti. Hoshto qancha beryapsiz bunga? 45 bo'lsa bering ochdi. Narx bo'lsa Nechi pul beryapsiz hozir? 45 million. 45 million mana savdosi bo'lyapti. Naqd pul beryapti akalar. Ko'rishlar. Aka, ma'lumotni bilasizlar? Bu bola solishtirgan aka. Bu bola solishtirgan. Mana yurgizidan ko'rsatishga xudo xohlasa. Bo'ylari 1.50 плюс minusga olasizlar xudo xohlasa. 1.70? Voy mashalloh. 1.70 oma haqiqatda yomon katta narsa. Oldi 1.70, orqasi 1.65 ga chiqaveradi mana. Ko'rishgan. Baraka bo'ldimi aka? Endi xudo xohlasa. Aka, nechinchi qoringa bu? Birinchi qorin. Birinchi qorin nechta sutga? 34 bor, 25 taga oladi. Bolasi? Oladi. O'nadi. Mana akalar. Birinchi qoringa 30 ta sutga 25 tasini olishga berilaveradi, bola o'nadi. Aka, telefon nomer aytib yuboring. 93lik 112 43 40 ha? Aloqaga chiqaverasiz. Aka, barakasini bersin. Otlar ketyapti. Otlarni ham olamiz, o'tgan video oldik. Hamma rosa nima qilibdi? Oling yaxshi zo'r deb kommentariy yozishdi, xudo xohlasa. Voy mashalloh. Mana uni qaranglar akalar. Bu nechi metr bu? Assalomu alaykum. Voy mashalloh, qaranglar akalar. Bo'ylari 2 metr. Biri nechi chiqadi aka? 70 dan baland 80. Mana akalar, 1.80 bo'ylari. Irg'ib qo'ymasin yana. 1.80. Buqa. Voy mashalloh, ko'z tegmasin. Aka, baraka bo'ldimi bu? Sotildimi endimi? Nechi pul narx aytyapsiz? 65 million. Mana akalar, 65 million narx aytilyapti ekan. Voy mashalloh, ko'z tegmasin. Bozor so'radim buni aka? 55. Telefon nomer aytib yuboring. Irg'iya. Mana soldi. Voy ko'z tegmasin. Ketdik mana akalar. Sotilib ketadi deyishdi. Davom etamiz mana. Bo'g'ozda qatorga keldi xudo xohlasa. Ena bola. Mana. Ko'z tegmasin, galishni prisortni. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 50 million kam bor. Bolasi? Yakka bo'zi. 50 million kam bor. 3 oylik. 8 oylik. Voy, mashalloh, mana. Bir oy qolgan, xudo xohlasa 2 oy. 8 oylik bo'g'oz ekan. Nechinchi qorin? Ikkinchisiga galishning prisortidan. 8 oylik bo'g'oz, xudo xohlasa. Kamida 15 ta sut qoyiladi, bemalol aka. 25 ta. Kamida 25 ta, mana akalar ko'rishlar mumkin. Osti ham endi sutga to'layotgan, xudo xohlasa. Aka, telefon nomeri ayting. Mashinadan qochgan. Mana. Manimdan qochgan ekan, akalar ko'rishlar mumkin. Mana sigirimiz. Xudo xohlasa bittasini tug'ib bersa, ha? Aka, telefon nomeri ayting. 94lik 501 77 75 nomeriga aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa akalar, mana ko'rishlar mumkin. O'ptim. Bular bitta. Bularni ham tanishtirib bo'lmasa. Yakkami, ena bolami? Bu ena bola nechi pul? 65 kam bor. Mana semental ena bola 65 kam bor. Nechinchi qorin aka? Birinchisiga bola buqa. Nechta sutga? 15 ta sutga. 15 ta sutga birinchi qoringa bolasi buqasidan so'raganlarga mana akalar. Hozirgi nomerga aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Buchi aka, buni ham aytib yuboring. Aka, bu 3 oylik bo'g'oz. 3 oylik bo'g'oz. Ashundan qochgan bu. Ashu undan qochgan akalar ko'rishlar mumkin. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa nechta suti bor? 10 tacha bor. 5-6 litr sutga olasizlar, xudo xohlasa. Sinab olishga akalar ko'rishlar. Ko'p aka, 8 tadan ko'p. 8 tadan ham ko'p akalar ko'rishlar. Oxirgi bo'g'oz. Bu ham semental, ha? Shoxli variant akalar ko'rishlar. Buni narxi qancha aka? Narxi qancha? 40 million buniki. 3 oylik bo'g'oz. Buniki 50 million. Uniki 55 65 million kam bor. Bola semental aka, bola. Bola ham semental, xudo xohlasa akalar, mana. Voy, Novoz aka bolasi ham. Bu nechi pul? Bu Novoz aka, mana shu bitta o'zligimiz bor. Novoz. Galishni friz. Buqacha. 19 kam bor. 19 kam bor. Aloqaga chiqishaveradi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasiz mana shu akamiz nomeriga akalar. O'ptim joyidan. Barakasini bersin. Ketdik, mana davom etamiz. Qora aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu aka? 60 kam bor. Mana 60 million kam bor deyilyapti ekan, kerak ko'rishing. Voy, mashalloh, ko'z tegmasin. Toza semental. Bola ham qaranglar, qo'ng'irchalikda. Aka, nechinchi qoringa bu? Birinchisiga bola. Bola novoz. 2 kurak tishi. Birinchi qoringa bola novoz nechta suti bor aka? Hozir 15 ta. Hozir 15 ta. Sekin ko'payadi. Boquvga qarab beraveradi, xudo xohlasa. Oxiriga bog'liq. 15 ta sutga berilaverar ekan birinchi qoringa bola novoz desa, bola novvoz akalar. Aka, bozor qancha qildi buni? 55 deyapti. Usti yurganga berasiz. Telefon nomer 99lik 138 37 96 nomeriga aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Bitta bolasini surib bering aka. Shuni bitta rasm qilib olaylik. Mana. Ketdi, xudo xohlasa aka. Yana bola sigirlarni, yomg'irlarni. Rahmat akajon katta, ketdik, davom etamiz. Mana shu uni katta narsalarni ham olib qo'yay. Toza mana galishning friz sortidan akalar. Voy, mashalloh. Bular bo'g'oz aka. Assalomu alaykum. Chiqaramiz, xudo xohlasa aka. Nechi puldan ekan bular? Egan berdingiz aka. Sekin. Nechi puldan ekan? To'rt narsalar. 60 milliondan kam bor. 35 litrdan hozir. Hozir 35 litrdan bor. Necha oylik bo'g'oz bular? 3 oy, 4 oylik. 3 oy, 4 oylik bo'g'ozlar akalar, mana 65 milliondan kam bor. Suti ham bor akalar, xudo xohlasa akalar, ko'rishlar mumkin. Bitta obzor qilib beraylik. Bo'ylari buniki 1.70 aka. Buniki 1.65 unaqa. 1.65 dan 1.70 plus minusga orasida, xudo xohlasa hammasini. Voy, bu bakti qaranglar, bakti. Voy, mashalloh, ko'z tegmasin. Rosa zo'r ekan, xudo xohlasa. Aka, telefon nomeringizni aytib yuboring. Hozir aka, telefon nomeri aytib yuboring. 88lik 404 58 58. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar akalar, mana. Toza Galishning frisordan so'ragan ukalarimizga xudo xohlasa akalar, to'rt bosh 65 dan kam bor ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, savdolaring bersin. Ketdik, davom etamiz. Bugun bozorda ham mol kam, akalar. Ko'rishlar ham mumkin. Savdolar juda, xudo xohlasa. Bag'i mana otlar. Otlar o'tgan safar u naryoqda turardi. Igna bola qatoriga bo'lib turibdi mana. Bozorda odam yo'q. Mana, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Mana ustozimiz Elyor aka. Akalar, taniganlar layklar bosib ketasiz. Ketdik. Zo'r, rahmat. Olyapmiz sekin. Akalar, bir minutga to'xtatib turamiz. Kuzatib borish davom etinglar. Ketdi, mana davom etamiz akalar. Mana. Sementali gibridlarga keldik, xudo xohlasa. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu, aka? 50 million kami bor boshlig'i. 50 million kam bor. Bolasi? Bolasi bor. Novvoscha. Nechinchi qorin? 4 qorin ekan, boshlig'i. To'rtinchisiga. Yelinlar sutlari 15 litr suti bor. 15 ta. Uyati bunga 15 ta. Uyati bunga 15 ta. Mana, akalar. Yo, aniq beradi-da bu 15 ta, aka. Yili haqiqatda ekan. Bolasi xonasini, bola xonasini to'rtinchi qoringa 15 ta sutga ko'rishlar ham mumkin, akalar. Voy, mashalloh, ko'z tegmas. 55 kam bor, a? Bozor qancha qildi, aka, buni? Bozor so'radimi? Bozor so'radi. Nechi pul qildi? 47. 45 47 lar. 45 47 qilishdi. Ustiga yurganga berasiz, xudo xohlasa. Telefon nomeri? Telefon nomeri. 91 101 91 101 70 07 70 70 00 yo 70 07 ga aloqa chiqaverasiz, akalar, ko'rishamiz. Xudo xohlasa. Savdolarni bersan, aka. Bekim olishi. Ketdi mana. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Vaziyatlar qalay? Zo'r. Yaxshimi? Ha, shu molmi? Bunisi ham bor, bunisi ham bor. Hozir siz topolmay o'tib ketgandim, aka. Uyda yana- Egasi yo'q ekan. Uyda yana 50 ta bor yana. 50 ta bor. Voy, mashalloh, ko'z tegmas. 3 qoringa tish yoshini ko'rsataman, 18 ta sutga. Uchinchi qoringa 6-8 kilo. Ha. Tishi bosgan bo'lsa, bekor uyga o'sha padarga qilib Xudo jo'nataman. xohlasa. Uchinchi qoringa bola novvoscha uniki. Uch qoringa. Bu ham uchinchi qoringa. 25 ta sutga. 25 ta sutga. 25 ta. 20 tasini olaveradi. 20 tasini olaveradi. Sini olishi. Bolasi Bolasi buni qancha? Simental bu. 10 mana sementaliga Urug'qa qo'ygan. ko'rishgan. Urug'qa qo'yilgan. Shvedga olani Shunga olaya qilib svetga qo'ygan. olani olaya qo'yilgan, xudo xohlasa. Aka, Ammo zo'r ammo. bozor qancha qildi bularni? Bozor hozir manasini 46 ga, narisini 44 ga beraman. 44 ga 46 ga bermaysiz. Usti yurganga berasiz endi. Ya adashibman, to'xtang. 46 buni qilyapti. Ha. Ana uni 34 qilyapti. 34. Ha, 34 ga 46, xudo xohlasa. Telefon nomeri 93 lik. 93 lik 908 908 22 20. 22 20 nomeriga aloqa chiqaverasizlar, xudo Sizni xohlasa. kanalingizdanman desa shart ketdim ola arzon. 50 ta Bo'ldi. bor, telefon qilaversin. Egamberdi o'z kanalini. Bo'g'oz, Ha, sigir desa sigir, hammasidan. xudo xohlasa. Akalar, Ayt, aloqaga chiqaversin. Egamberdi o'zidan aloqa chiqsalaring yana ham kamini qilib berar ekan, xudo xohlasa, mana aka. Ko'rishsin. Barakasini bersin, aka. Ketdik, mana bulardan olib qo'yaylik. Yo'q. Ketdi mana, aka. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan, aka, bu shved? 40 million deyapti. 40 million kami bor. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin. Uchinchi qoringa bolasi Najim. 10. Nechta suti bor, hozir? 14-15 litr sutga berilaverar ekan, mana, akalar, orqadan ham ko'rsatib qo'yaylik. Ko'rishamiz. 14-15 ta sutga bola 10. Uchinchi qorin desa, uchinchi qoringa. Mana ko'rsatdi. Bozor qancha qildi, aka, buni? Bozor har xil. Nechi pul qilyapti? 34 35. 34 35. Ustiga yurganga berasiz. Telefon nomer 97 97 lik 332 332 37 37. 37 37. Kel, aloqaga chiqaverasiz, ikkita 37, xudo xohlasa. Barakasini bersin, aka. Ketdi mana o'zicha. O'zimizni местный jaydarilardan so'ragan ikkalamiz. Mana klient ko'p xonasida savdolar avjida. Mana bu sotilmadi. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan, aka, bu? Hozir aka qancha ekan bu? Endi bo'ladi. Endi nechi pul berishyapti? Aka. Ma'lumotini berib yuboring, nechinchi qorin? Mana bilmay, ushlab berib, Ushlab. ushlab. Ha, o'zim foydasi yo'q. Hoji tog'a, nechi pul beryapsizlar bunga? 28,5. Nechinchi qoringa? Bolasi? Novvos, ikkinchi qoringa. Nechta suti bor ekan aka? 10 ta. 10 ta sutga ikkinchi qoringa bola novvos 28,5 millionga berilmayotgan. Kerak ko'rishlar mumkin, xudo xohlasa. Savdolarni bersin akalar. 2026-yil 10-mart sanasiga Andijon shahri Xonqon Cho'ja bozorida bo'ldi akalar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bitta ekranga layklar urib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar akalar. Kuzatib borgan hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videomiz buqa narxlar haqida bo'ladi. Otlarni endi bu safar kam ekan. Olaylikmi, olmaylikmi deb o'ylanib turibmiz. Nima qilsa oboramiz akalar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha kuzatib qolamiz.